Ötkür Hoshimov 1941 yılının 5 avgustida Toshkent viloyatining Zangiota tumani Dombromod mavzelida tavallud topdi. Olaligi urush qiyinchiliklari, muhtojliklari davrasida kechdi. 1958 yılda o'rta maktabni bitirib, Toshkent Davlat Universiteti jurnalistika bo'limining avval sirtqi, so'ngra kunduzgi bo'limida o'qib, 1964 yılda tugatdi. 1959-1960 yıllarda temir yo'lchi, 1960 yılda hozirgi O'zbekiston ovozi, 1960 yıldan 1982 yıllarda Toshkent haqiqati, Toshkent oqshomi, 1982-1983 yıllarda G'afur G'ulom nomidagi adabiyot va san'at nashriyotida, 1985-1995 yıllarda Sharq yulduzi jurnaliga bosh muharrir va 1995 yildan 2004 yilgacha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Matbuot va Axborot qo'mitasi raisi sifatida faoliyat ko'rsatib keldi. Keyinchalik teatr jurnalida muharrirlik qildi. O'tkir Hoshimov o'z ijodini she'r va ocherklar yozishdan boshladi. 1967 yilda uning Po'lat chavandozlar ocherklar to'plami bosib chiqdi. Shundan keyin uning birin-ketin hikoya, qissa va romanlari kitobxonalarning qo'liga borib tegdi. Atoqli adib Abdulla Qahhor bu qissa haqida o'sha paytda juda yaxshi fikr bildirgan. O'tkir boshlangan ijodining kelajagi porloq bo'ladi deb bashorat qilgan edi. Shu asardan yozuvchining izlanish va mashqlar davri boshlandi. Adib ijodida ilk qadamlaridayoq inson ma'naviyati, ruhiyati, hissiyoti, qalbi haqiqat sifatida ko'ringan edi. Roman, qissa, hikoyalari so'z san'atining azaliy bosh muammosi, inson taqdiri va qalbining badiiy tahlili ham mavjud edi. Muallif dolzarb ijtimoiy muammolar talqini bilan yondashgan holda ko'p o'rinlarda personajlar ruhiyatidagi g'oyat nafis jarayonlarni san'atkorona ifoda etardi. Chol havosi, muhabbat, Nigora, Kamol esaveradi, nomli hikoya va qissalari shunday dalolatdir. Keyinroq u dolzarb ijtimoiy muammolar talqinida ko'proq moyillik bildirib, ayni zamonda bevosita ma'naviy ruhiyat tahliliga bag'ishlangan asarlar ustida ish olib bordi. Yozuvchining shu yo'nalishdagi qalbingga quloq sol 1973 yillarda, ayniqsa Bahor qaytmaydi 1970 yillarda, Dunyoning ishlari 1982 yillarda qissalar unga katta shuhrat olib keldi. Bahor qaytmaydi 1970 yil qissasi yozuvchi iste'dodli, biroq uning qadriga yetmagan ulug' maqsadlardan mahrum xudbin yigitning tanazzul tarixini, ruhiy ma'naviy inqirozini san'atkorona tahlil etib berdi. Bunday adibning haqiqiy ijod yo'liga kirganligini ko'ramiz. O'tkir Hoshimov asardan asarga o'sib bordi. Unda nafosat tuyg'usi bebaho kuchli edi. Hatto u oldinda odamning ma'naviy inqirozi, fojiasi, halokati tasvirida ham shu tuyg'uni saqlab qoladi. Ayniqsa u yaxshi olijanob, ma'naviy barkamol odamlar qalbini tahlilini o'zini niyatda erkin his etadi. Uning ijobiy qahramonlari aksariyat go'dakday beg'ubor, nafosat tuyg'usiga boy hissiyotli, o'ta ta'sirchan odamlardir. Yozuvchi ijodida xos romantik tarona, uning Dunyoning ishlari qissasida eng baland dolzarb jarayondir. Bu asar ona haqiqati, ona qalbining cheksiz saxovati to'g'risidagi o'ziga xos qoidadir. Asardagi ona farzandi uning oromi, baxti uchun jonini, jahonini berishga tayyor. U ming-minglab o'zbek onalarining timsoliga aylandi. Hatto bir o'zbek kitobxoni unda o'z onasining qandaydir fazilatini topgandek bo'ladi. Qissada alla, oq marmar,